Xalqaro yo'nalishlarni yo'lga qo'ymoqchimiz. Vodiy ahliga Namangan, Andijon, Farg'ona shaharlaridan to'g'ridan to'g'ri avtovokzal shoh bekatlaridan to'g'ridan to'g'ri Rossiya Federatsiyasining 20 dan ortiq shaharlarga qatnovlarimizni yo'lga qo'yyapmiz. Kimdir o'qishga, ishga, sayohatga bormoqchi bo'lsanglar, davlat tomonidan qo'yilgan shunaqa zamonaviy shinam avtobuslarda o'z qatnovinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Xolisona fikringlar biz uchun juda ham muhim. Yaxshi bo'ladi. Shu prezidentimiz tashabbusi bilan shu xalqqa foydali bo'ladi. Xudo xohlasa. Yoshlar boradi, o'qishgani, boradi, o'ynagani, boradi, bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa. Endi borgan sari yaxshi, yaxshi tomonlarga burilyapti mana yo'l. Xudo xohlasa. Rahbariyatimizga aytadigan gaplaringiz bormi? Endi men nima deyman? Xudoga shukur, mana sharoitlar yaxshi, hamma yaxshi, yaxshi. Harakat qilgancha odam, Xudo xohlasa, baxt topaveradi. Rahbarlarimizga rahmat.